get into it. أراك جرتني أجرا طويلا وما عودتني من قبل ذلك. إن شاء الله قل قلش لك فقط مدني قل لك إلغار قل لك بولارده أشخش لكن خاصل شكل أزغر إنسان أزغر بالمجا حالته سيستم أجر دولة كقل بول dinlarni zulmida islomni adolatiga chiqarish degan mana shu. Hozir ham ummat bu narsaga muhtoj. Insonlar shu narsaga muhtoj. Insoniyat o'zini holi bilan go'yoki faryod qilayotganga o'xshaydiki, bizni qutqaringlar. Insoniyat cho'kyapti hozir. O'sha o'zini o'zi osib qo'yayotganlar o'sha holi bilan aytyaptiki, bizga yordam beringlar. O'zini o'zi osib qo'yayotganlar, o'zini bolalarini chopib mayda qilib axlatxonaga tashlayotganlar, yo o'zini onasini o'ldirayotganlar har kuni xabarlarda chiqadi. Kufr olamida insonlarni o'sha shunchalik vahshiy bo'lib ketganki, mana shu ishlarni hozir qilyapti. Shu ishlarini o'zi xuddi bir yordam so'rayotgan bilan bizni ahvolimizni ko'rib turibsizlar, bizga yordam ber. Nimaga? Chunki nizom ularni shu narsada ushlab turibdi. Media o'zini ta'siriga ularni olib olgan. Ya'ni televizor ko'radi, internet ko'radi. Televizor bilan internet faxsh ketadi. Majbur ertalabdan kechgacha faxsh ish qiladi. Faxsh ish degandan keyin butun tanosib kasalliklarni hammasi ko'payib ketgan. Nihoyatda insoniyat yordamga chaqirayotgan bo'lsa. Chunki nizom mana shu narsalarni qo'yib qo'ygan, ularni kichkinaligidan shu tarbiya bilan tarbiyalagan insonlar qullikdir. Bu nizomdan chiqib keta olmaysiz, sistemadan. Va televizorda ko'radi, xabarlar ham. Televizordagi har bir narsa ularni miyasini shakllantiradi. Televizor ularni yasiydi ya'ni. Xohlaganicha ularni buradi. Xohlagandaki ularni jinoyatchi ham qiladi. Ko'rsatilayotgan ularga filmlar hammasi zulm, vahshiylik, maniyaklar mana shu narsalardan iborat. Ya'ni o'ldirish bir-birini. Bu narsa insonga ta'sir qiladi. Hozir hammasi mana shu narsani mutaxassislar aytyapti. Bu narsa insonga ta'sir qiladi. Kichkina bola shu narsani ko'rgandan keyin u ham unda ham shu narsaga bir qiziqish paydo bo'ladi. O'ldirishga, zulm qilishga va o'ldirish har xil turlariga, qiynab o'ldirish. Shularning hammasi batafsil ko'rsatiladi. Bu narsa o'rgatishdan farqi yo'q. Moddadagi musobaqa, modda yig'ish, modda jamlash, fahsh. Bu narsalar hammasi qasddan xalqqa berilyapti va xalq shuni ichida xuddi qafasda qolganga o'xshaydi. Ularni miyasidagi zanjirni olib tashlaguningizcha da'vat qilganingiz foydasi yo'q. Miyasidagi zanjirni qanaqa qilib olinadi? Ularni ustida turgan nizomni qulatish kerak. Ildizi bilan sug'urib otish, tarix axlatxonasi. Bu zanjir qilich bilan uziladi. Mana shunda ochiladi. Odamlarning zehnidagi zanjir ochiladi. Quliflar ochiladi. Shunda sizni da'vatingizni keyin tushunadi mohiyati. Maqsadimizni bilib olishimiz kerak. Biz bir joyda o'rnashib olib yashash uchun yaratilmaganmiz. Bir modda uchun yaratilmaganmiz. Biz xos bir vazifa bilan yuborilgan qavmimiz. Xos vazifa bilan yuborilgan bir ummatmiz. Shu vazifani bajarmasak, shuning uchun yashamasak, shuning uchun harakat qilmasak, bizni yashashimizdan foydasi bo'lmaydi. Boshqa ummatlar bilan bir xil bo'lib qolamiz, boshqa xalqlar bilan. Borimiz bilan yo'g'imizni farqi qolmay qoladi. Allohning nazdida qiymatimiz qolmaydi. O'sha vazifaga qaytishimiz kerak, o'sha g'oyaga, o'sha g'oya uchun yashashimiz kerak.